bugun shu masala bo'yicha YouTube'ga kirdim deb bitta ayol hamma ayollarga shu biznesni tavsiya qilyaptilar. I to'g'ri deyaptilar. Hamma narsa niyatga bog'liq. Agar sizlar boshida to'g'ri niyat qilib olsangiz, hammasi to'g'ri bo'lib ketadi deyaptilar-da. Voy deb qoldim. Endi tasavvur qilinglar. Yoningizga cho'chqa go'shtini olib kelib qo'ydinglar. I niyat qilsangiz, ey xudojon, iloy mash cho'chqa go'shtini yesam, oshqozonimga qo'y go'shti bo'lib halol bo'lib tushsin deb omin qilsangiz shunaqa bo'ladimi? G'alati-yu bu cho'chqa go'shtini ustida turib halol bo'lsin deb niyat qilish. Xuddi shunaqa gapdek ko'rindi-da menga, bilmadim, balki meni matematikam sal boshqacharoq ishlar, balki men tushunmasman ancha-muncha narsaga deb o'ylanib qoldim. Hali ko'p kitob o'qishim kerak shekilli. Yo, конечно, butun umr ilm olsagan bizga kam bu narsa, lekin baribir men auditoriyam farosatli ayollar-da, bilaman, nima to'g'ri, nima noto'g'ri o'zligi uchun chutki bilib olishgan. O'shaning uchun o'zimni auditoriyamga etib qo'yibman. Jonkalarim sizlarni yaxshi ko'raman. Xulosa qilib aytganda jonkalar, Allohingizni bilan, sizlar sharofatingizlar bilan mani axvatim yaxshida Instagramda. Ayollar juda ko'p ko'rishadi mani, ya nimadir tavsiya qilsam tez olishadi. Bunaqa axvat bilan men bir kunda 15-20 ming dollar ham ishlashim mumkin edi-da. Lekin agar o'sha rizq menga yozilgan bo'lsa, men uni halol yo'l bilan ham topa olaman. Men hech qachon rizqimdan shubha qilmaganman-da. Eng muhimi o'sha bitta ish boshlashdan oldin fikr bilan, aql bilan boshlash kerak. I ozmi, ko'pmi, to'g'ri, halol yo'l bilan topsiz juda barakali bo'ladi. Mazza qilib, yuragingizda ham halovat bo'ladi. Uyda mazza qilib yashaysiz. Ishlaringiz dalchi-dalchi ketaveradi. Yarmiga yetganda parchalanib, nimadirlar konfliktlar kelib chiqib, baraka ketib, dabdarasi chiqib ketmaydi-da. O'shaning uchun tavsiya qilib qo'yibman sizlarga. O'zingizlar aqllisizlar, ancha-muncha mendan aqllisizlar. Sizlarga manfaatli bo'ldi degan umiddaman. Sog' bo'linglar.